Aziz dostlar, assalamu alaikum jigarlar. Barchangizga omadlayman 20-chi o'yinimizning finali, ya'ni seshanba kuni. Barchangizga omadlayman. Nachu kelayotgan seshanba kuni bilet narxi 500 rubl. Hop, shu qalsa bilet o'yinda 1450 dona ikkita Nexia 2 orqada ko'rib turgan 1.6 motori, undan tashqari 500 dollarlik qolgan 4000 dollarni obsenaga kirib ko'rsangizlar, 100 dollardan 5000dan 4000dan qilib bo'lib qo'yganmiz. Albatta, ikkita avtomobilning yanasi o'p deganda seshanba kuni urib, chorshanba kuni kelib ketding. Ana barchangizga omadlayman. Albatta, kartaga xurshat aytsa, taylab saqran chiqib tayang o'yinimizda primerda 214 da biletimiz qapti. Sheroyolo. Ina bozi biz xudo xohat finali روزی سه‌شنبه ای حرکت کرده بلیت خریدار کنی نرخ بلیت 500 رو افش کرده بلیت رو در بازی 1450 دونه دوست نیکسی هده 2000 نهم کزوف کروم دو افتماب رو 4000 دولار تقسیم کرده موندگی 500 دولار 100 دولار 5000 سه هزار اپسی هنه درومده منتون کرتا بانو می خورشید می پرتوین سخران چه کرده واسه پا پرتوید تاوم دوتا نیکسی هده خدا خواهد فینالش روزی سه‌شنبه همه تون با بورتخوی می خواهم یک تایی لایک با بگی داریگ ندارید هم اینگزگی اومد بایم جگلیم تدن لایک باسنگزر پروز ابزارو تماشا کنگاینا کامیراشمز که بده بینم inkilib ketib o'laman sizni. Mana jigarlar, bu qora Nexia'miz, albatta utib olasiz. Inshaalloh murtingizni balta kesmaydi. Pulutni bosasiz, pulutman zavod bo'ladi aynan. Deydi, men bilmasam qaysi zavod bo'ladi. Pulutman zavod bo'ladi deydi. Albatta utib olasiz. Xudo xolasa avtopilotlari hammasi bor. Bunlarda mindanglari ham bor bunisining. Mindan qilib turib haydab ketaverasizlar. Bunday narsa kuryerda ishlasangiz charchaysizlar, bunday qilib haydab. Hammangizga omad tilayman jigarlar. Bittadan like bosingizlar. O'yinimiz agar 10 dan oldinroq tugab ketsa, bazar kun finalda o'tadi jigarlar. Bo'lmasa seshanba kun final. Hammangizga omad, kattadan katta rahmat. O'ylamang sizlar. Joningiz sog' bo'lsin. Ana uni ham ko'rsataylik. Inai Sheroy Alloh. Inai Nexia D. Yak shish motor, 1.6 motori ayna buning. Prosta haydaysiz, faqat dam olasang, shuncha tartadi buning davoshi nazlanib turib ketaveradi bu ayna. Bu nazlanib turib ketaveradi. Barchangizga omad axi, xudo o'tib keting axi. Men ham sizga zaman ayna, o'tib keting. Polni terezalari ham knopka man tushib ko'tariladi ekan. Hammangizga omad 1.6 motori, nob bassangiz anava açıladı ekan. Bagaj açıladı, nob bassangiz benzin zapravka qiluvchi. Barchangizga omad tilayman. Prosta ekonomik ayna. O kadar aysam özünün bakışını mevzu maktabke tüleyiz. Hani obzor koyup verin mi? Tocuk uzbek lakay, cigaro hamma saday. Yakun pariz yovon, bırak Türkmenistan. Tocuk uzbek bapeş, boşin çavu kateş. Salon kalko zobot, salu gelin obot. Katlon cunam zuray, cani botu kuray. Samon kuro botu, kukara kuku kuku. Mercedes u Opel, segere tu pepe. Optima vu BMW, Toyota i serve. Ayman bilet harida, kaçtay kuça çarida. Mini final haruzas, suma bigi bakuza. Sabır bikun hamesha, kora hamay satmesha. Patiska kun laykamon, cigaro işay flamon. Daskiri ma boşengar, peşi şumo hamay sat. Bozi ma hakikatay, pulu molaş nasibat. Salomat boşi bırat, Omat hamesha yorat. Cigaro, cigaro, kori shumo digaro. Taskiri kimen fakat, kanaliza montoro. Cigaro, cigaro, kori shumo digaro. Taskiri kimen fakat, kanaliza montoro.